Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hammaga assalomu alaykum, xayrli kun azizlarim. Mana bugun men qizlik uyimdaman. Sababi bugun adajonimlar salkam, ya'ni bir kam 80 yoshni bugun qarshi oladilar tug'ilgan kunlari. Mana shunday xursandchilik kunimizda har doimgidek bizani yaqinimiz, opajonim, mani qo'llari gul, opajonim bu yoqda o'zlarini sevimli taomlarini, hamma narsalarini chiroyli qilib qilib berganlar. Kim deylar? Mana o'sha opam. Nigora xonim Zabirova. Opa, boringizga shukr, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sizni ko'p maqtamayman, sababi ko'pchilik shundoq ham bilishadi siz professionalligingizni. O'zim aylanib ketdim, o'zim o'rgilib ketdim. Minnatdorchilik bildiraman. Arzimaydi. Va o'rtoqlar xosligi stol ko'rsatdim. Bu shedevr. Endi mehnatlarini ko'rsatdim menda, mana o'rtoqlar. Men buni nima deyapti, nami mevali. Baraka toping Nigor opa, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Juda ham chiroyli qilib, mana bizani hammamiz sevimli firmenniy taomlari, xullas juda ham go'zal qilib qilib berdilar. Endi mehmonlarni kutib o'zingiz o'rtoqlar. Endi jonim tug'ilgan kuningiz bilan. Xullas o'rtoqlar, mehmonlarni kutishda davom etyapmiz va bu yerda hozir bizani sevimli bo'lgan somsalarimiz, tandirlari bilan akalarimiz kelishdi. Adajonga albatta rahmat. Bekzod aka va Bobur aka mana hozir tandir qizdirmoqda. Kelinglar o'rtoqlar. Somsasi yo, endi hozir qizibdi, keyin pishadi o'rtoqlar. Keyin mazza qilib yeymiz. Ani o'zi me'yorli keladi, yishli bo'lib qoladi. Sal. Mana 15-20 akalarimiz somsani yopishni boshlashdi. Bu yerda 3 xil somsa, nima-nimali? Go'sh, avishnoy, to'ng'omagiz. Qanaqasi tasavvur? Avashni ko'rasizda. O'zining shakli bor. O'rtoqlar ashi. Tanishlar, voy kechirasiz. Kelaveringlar, tanishlar, hammamizga yetadi. Xullas mana zo'r bor. O, mana qovoqligi o'rtoqlar. Endi dodani o'ziga-o'ziga. Inshaalloh somsa dahshat chiqdi mana. Ko'stingmasin, andijonim umrlar uzoq bo'lsin. Uxti, mana issiqqina avashnoy, sirli, nimali yana? Go'shtli. Go'shtli. Hozir go'shtni damiz. Baraka topinglar ilohim. Shilaga baraka bersin. Rivoj bersin.